Barchaga salom. Sizlar bilan Dangisa blogger. Inson hayotda eng katta ne'matlardan biridir. Ammo ba'zi odamlar shunchalik beparvo bo'ladilarki, ular o'z hayotlarini xavf ostida qoldirishga tayyorlar. Hatto eng ehtiyotkor odam ham abadiy yashay olmaydi. Ba'zan xavf-xatar bizni kutilmagan joylarda kutib turadi. Bugun men sizlarga hayotning eng g'alati va achinarli holatlari haqida gapira beraman. Lekin avval bizning videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Unday bo'lsa men boshladim. ...2017-yilning noyabr oyida Krasnodar viloyatining yosh blogeri granata portlashidan vafot etdi. Tergov natijasida yigit o'limidan bir necha soniya oldin ijtimoiy tarmoqlarga granata bilan selfie qo'yganligi aniqlandi. Unda biz xavfsizlik ilgagini olib tashlanganini ko'rishimiz mumkin. Yigit uni qaytarib qo'yishga ulgurmagan. Bizning zamonimizda yoshlar like uchun hamma narsaga tayyor. Ko'pincha o'z xavfsizligini unutishadi. Larry Walter, Los Angeles'li oddiy pensioner edi. U bolaligidan uchuvchi bo'lishni orzu qilar edi. Ammo ko'z reniyasi unga orzusini ro'yobga chiqarishga imkon bermagan. Ammo Larry hech bo'lmaganda keksayganida bir marta osmonga ko'tarilishi kerak deb qaror qildi. U buni juda g'alati tarzda qilishga qaror qildi. Geli to'ldirilgan sharlarni sotib oldi va ularni stulga bog'ladi. Shuningdek, pensioner o'zi bilan bir quti piva, sendvich va qurolni ham olgan. Tezlikni kerakli vaqtda kamaytirish uchun qurol kerak edi. Rejaga ko'ra ozgina tushish kerak bo'lganida u sharlarni otishi kerak edi. Afsuski, rejasi o'xshamadi va u vafot etdi. O'limidan so'ng Darwin mukofoti bilan taqdirlangan. Aslida bu mukofot eng ahmoqona tarzda vafot etganlarga beriladi. Ishonchim komilki, ko'pchiligingiz kompyuter o'yinlarini yaxshi ko'rasiz, ammo ba'zilar uchun bu sevimli mashg'ulot giyohvandlikka aylangan. Janubiy Koreyada bu azaldan milliy muammo bo'lib kelgan. Ba'zi odamlar o'yinga juda berilib ketganligi sababli yeb ichishni ham unutishadi. Bizga ma'lum bo'lishicha, 28 yoshli yigit yemasdan, uxlamasdan 50 soat davomida tanaffussiz virtual o'yinlarni o'ynagan va uning tanasi o'yin qahramonidan oldin taslim bo'lgan. Yigitning yuragi to'satdan to'xtab qolgan. ...2002-yilda braziliyalik fermer o'z yerida ulkan asalari uyasini ko'rdi. U asalaridan qanday qutulish kerakligini hal qildi. Ammo u g'azablangan hasharotlar uni qattiq chaqishi mumkinligini tushundi. O'zini himoya qilish uchun u boshiga salofan paket kiyishdan yaxshiroq narsani topa olmadi va u shunchaki kislorod kerakligini unutib qo'ygandek, unda biror bir teshik ochmadi. Bo'g'ilishni boshlaganida nima uchun paketni yechib olmaganini hech kim bilmaydi. Lekin uning jasadi boshida salofan paket bilan topilgan. Odamlar ko'pincha unutuvchan bo'lishadi. Avstraliyalik bir ayol bir vaqtlar juda muhim narsani unutgan. U mashinadan tushayotib, ruchnoyni tortishni unutgan. U qo'lida produkta to'la sumka bilan uy tomon ketayotganida mashina harakatlanib, uni bosib ketgan. Bu dunyoda ertami kechmi hamma o'z qilmishiga yarasha jazo olishini isbotlovchi holatlar juda ko'p. Jinoyatchini qonunga ko'ra jazolashning imkoni bo'lmasa ham, u baribir o'z jazosini oladi. 1989-yilda qotillikda ayblangan Michael Godwin elektr stulda o'limga mahkum etilgan edi. Oxirgi daqiqalarda uning advokati hukmni umrbod qamoq jazosiga o'zgartirishga muvaffaq bo'lgan. Ammo bir necha kundan so'ng Michael qamoqxona televizorining simlarini tishlab, elektr toki urishi oqibatida halok bo'lgan. Lava chiroqlar rostdan ham juda chiroyli, ammo juda oz odamlar u qanday xavfli ekanligini bilishadi. Chiroq ko'p xizmat qilishi uchun uni haddan tashqari qizdirmaslik kifoya. Agar chiroq 7 soatdan ortiq ishlasa, undagi to'plar bitta katta bo'lakka aylanadi. U chiroq portlaguncha kengayib boradi. AQShda bir odam lava chiroqni o'chirib qo'yishni unutgan va portlash natijasida vafot etgan.
Ko'pchilik ko'chada ketayotganda baland ovozda musiqa tinglaydi. Ammo bu juda xavfli bo'lishi mumkin. Kolumbiyada yosh yigit ustiga vertolyot qulab tushgan. Albatta bu bir zumda ro'y bermagan va yiqilish shovqinli bo'lgan. Yigit osongina qochib qutulishi mumkin edi, lekin naushnik taqqanligi sababli u shovqinni eshitmagan. Ustiga vertolyot tushayotganini eshitmaganidan musiqa qanchalik baland ovozda yangraganini tasavvur qilish mumkin. Agar mo'ri tozalanmasa, tutunxonaga kirib, odamlar bo'g'ilib bo'lishi mumkin. Shuning uchun uning tozaligini kuzatish juda muhimdir. Lekin mo'ri tozalashni professionallarga ishonish yaxshiroqdir. Bir kishi qanday qilib mo'rini tozalash yo'lini topa olmay, granatadan foydalanishga qaror qildi. Bundan yaxshiroq yo'l topa olmadi. Kitesurfing bu shamol kuchi sportchini harakatlantiradigan yangi sport turi. Sportchi parashutni boshqaradi va to'lqinlar bo'ylab harakatlanadi. Bugungi kunda ushbu sport turi xavfsizroq bo'lib qoldi, chunki boshqaruv tizimi yaxshilandi va professional o'rgatuvchilar paydo bo'ldi. Ammo ilgari havaskorlar shug'ullangan. Ulardan biri shamol kuchini hisobga olmay 15 metr balandlikka ko'tarilib ketgan va qaytib suvga emas, balki turar joylar ustiga qulagan. Safari bu juda xavfli o'yin kulgu. Odatda yangi boshlaganlarga tajribali o'qituvchi hamroh bo'ladi. U nima qilish mumkin va mumkin emasligini aytib beradi. Biz hech kim aytmasa ham, mashina ichi xavfsiz ekanligini bilishimiz kerak. Shunga qaramay, bir tajribasiz ovchi mashinadan chiqib, uni parchalab tashlagan yo'lbarslar tomon to'g'ri borishga qaror qilgan. O'zlarini sehrgar yoki ruhshunos deb aytadiganlarning aksariyati aslida ko'z bo'yamachilardir, ammo o'z super kuchiga chindan ham ishonadiganlari ham bor. Shunday sehrgarlardan biri Nigeriyada har xil tumorlar sotar edi. U o'z mijozlariga tumorlar hatto o'qlardan ham himoya qilishga qodir deb aytar edi. Sayyohlardan biri sehrgarni masxara qildi va sehrgar tumorlarni ishlashini isbotlash uchun o'zini otishga ruxsat berdi. Lekin sehrli tumor ishlamadi. Balkim xilagar turist tumorlarni oddiysiga almashtirib qo'ygandir. Buni biz hech qachon bila olmaymiz. Mana yana bir sehrgarning hikoyasi. Uni hamma qora it deb ataydi. U barchani uzoq vaqt ilhomlantirgan. Odamlar uchun u juda katta ilohiy kuchga ega edi. Oxir oqibat 68 yoshida uning o'zi ham bunga ishonib qolgan va u g'alati bir tomosha ko'rsatishga qaror qilgan. U temir idish bilan ustimni yoping va olov yoqing. Men bu azobga osonlikcha bardosh beraman deb aytgan. Lekin u triklayn yonib kul bo'lgan. Washington shtatidan 2 kishi dunyodagi eng tez yurar mashinani ishlab chiqarishga qaror qilishdi. Buning uchun ular 55 gallonli bochkani olib, ichiga metanol quyib, unga biriktirilgan fitilni yoqdilar va ular mashinalari raketa tezligida ketishini kutishdi. Lekin aslida bochka portladi va ikkala ixtirochi ham kuyishdan kasalxonada vafot etdi. 55 yoshli Massachusetts shtatining fuqarosi o'g'rilardan juda qo'rqardi. U uyini har xil tuzoqlar bilan to'ldirishni o'ylar edi va u bir tuzoq qo'ydi. Uning fikriga ko'ra, o'g'ri old eshikni ochishi bilan revolver uni o'qqa tutishi kerak edi. Egasining o'zi uyga kirishdan oldin har safar ushbu murakkab tizimni o'chirib qo'yish kerak edi. Lekin bir kuni u buni qilishni unutdi. Agar aqlli odam yo'lida yarador ayiqqa duch kelsa, albatta unga yordam berish uchun hayvonlarni himoya qilish xizmatini chaqiradi yoki hech bo'lmaganda politsiyaga murojaat qiladi. Hindistonlik bu kishi bunday vaziyatda nima qildi? U ayiq bilan suratga tushishga qaror qildi. Ha, bu voqea qanday tugaganligini taxmin qilish oson. Azizlar, bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr.